Kafkas frontu da bunu rezliklerimle malum olgan daşnak satın kvalitesi. Birinci taifa 3613 dəsi atıldı bu kılınlar. Küç işletiş organları xadimlerini özler hem kata kılınken de. Biz Jalaloddinni fakat kolda kılıç oğul ile uğruşup kün vettik de tasım. Bu zaman yıkılı olsa dedi şu da kıyı. Mürekkep zaman. Türkistan'da açarçılık, kahatçılık yok. Assalomu alaykum. O'zbekiston ilmiy texnika va tibbiyot hujjatlari milliy arxivida shaxsiy tarkib hujjatlarida ko'plab bu dunyodan o'tib ketgan olimlar va mashhur kishilarning shaxsiy delalari saqlanadi. Ammo bugun biz sizlarga hozirda faoliyat olib borayotgan olima ayol, akademik Parahat Matyoqubovaning shaxsiy hujjatlari va suratlari bilan tanishtiramiz. Olima nafaqat O'zbekistonda, balki dunyoga mashhur olimalardan biridir. Suratlarda qolgan tarix ko'rsatuvida biz Toshkent Davlat Texnika Universiteti metrologiya, texnika jihatdan tartibga solish, standartlashtirish va sertifikatlash kafedrasi mudiri, texnika fanlari doktori professor Matyoqubova Farohat Maylievna to'g'risida ma'lumotlar bermoqchimiz. Domla Farohat Maylievna juda ko'p yillar jarayonida jahonda taraqqiy etgan davlatlarda ham ko'p bo'lganlar. Ular mana shu o'zlarining sohalari bo'yicha ilmiy anjumanlarda qatnashganlar. Domla shu o'zlarining mehnat faoliyatlari jarayonlarida Germaniyada, Janubiy Koreyada, Kanada davlatida, Latviya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Fransiya, Rossiya Federatsiyasi, Turkiya, Belarusiya hamda Ukraina davlatlarida oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda o'quv uslubiy majmualar tayyorlash ishlarida faol ishtirok etganlar. Bundan tashqari ilmiy tadqiqot sohalarining natijalari bo'yicha 9 ta monografiya, 10 ta patent, ilmiy jurnallarda 88 ta maqola, 115 ta ma'ruza, 11 ta darslik, 9 ta o'quv qo'llanma, 27 ta o'quv uslubiy qo'llanma muallifi hisoblanadilar. Bunga kunga qadar Parohat Manglievna tayyorlagan mingdan ziyod kadrlar respublikaning turli sohalarida xizmat qilib kelishyapti. Mana qo'limda shu insonda doktorlik dissertatsiyasi himoya qilish bo'yicha bir hujjatlari turibdi. Mana qarangki, mana shu hujjatda mamlakatimizda donchilik, don mahsulotlarini rivojlantirish, jumladan uni texnik o'sha don mahsuloti saqlanadigan katta-katta sanoat korxonalarida qanday texnikalar bo'lish kerak, uni donni saqlash uchun qanday moslamalar, qanday sertifikatlar bo'lish kerak, metrologik jihatdan ham asoslab juda katta bir ilmiy ishlarni amalga oshirganlar. Endi Domla bundan tashqari respublikamizda turli sohalarda hali mutaxassislar bo'yicha ishlarni olib borganlar, ular xalq xo'jaligini ko'plab sohalarda hozir ham ilm yo'lida hamda mas'ul lavozimlarda ishlab kelishyapti. Domla 2021 yilda O'zbekiston mustaqilining 30 yilligi esdalik nishoni, do'stlik ordeni, bundan tashqari mo'tabar ayol ko'krak nishoni hamda 2023 yilda yana bitta nufuzli mukofot O'zbekistonning yil ayoli ko'krak nishonlari bilan mukofotlandilar. Endi bilasizlar, Janubiy Koreya jahonni taraqqiy etgan davlatlardan biri. Lekin mana shu davlat Domlaga mana misolchi 2018 yilda, 2019 yilda, 2021, 2022 hamda 2023 yillarda o'tkazilgan xalqaro ixtirochi ayollar anjumanlariga Domlani ketma-ketlikda chaqiraverishgan. Sababi birinchidan Domlani qarangki, o'sha nimani teranligi, o'zining sohasini mukammal bilishi, demak, o'sha nafaqat Janubiy Koreya, jahonning boshqa davlatlarida shu olimlar qiziqadigan narsalarni topib, ilmiy konferensiyalarda o'zlari ma'ruzalar bilan qatnashib, juda katta bir xalqaro miqyosda ham ishlarni amalga oshirib kelyaptilar. Yana o'sha Janubiy Koreyaga qaytadigan bo'lsak, u yerda 4 karra oltin medal sohibi va 2021, 2023 yillarda Grand Prix sohibasi bo'lganlar. Kanadaning Toronto shahrida 2019 yilda o'tkazilgan 4-chi xalqaro ixtirochilar ko'rik tanlovida ham qatnashganlar. 2022 yili Amerika Qo'shma Shtatlarining Orlando shtatida
2023 yil Amerika Qo'shma Shtatlarining poytaxti bo'lgan Washington shahrida bo'lib o'tgan anjumanlarda ham oltin medal olganlar, yil mutaxassisi sovrinlarini olganlar. Bu hazilakam narsa emas, buni biz to'g'ri tushunishimiz kerak, chunki ular tan beradigan, demak, shu olimaki bu inson ham bu insonda o'zimizda davlat tili, rus tili, ingliz tilida professional tarzda o'sha tushuntira bilishlari ham bu demak katta rol o'ynaydi. Bu inson to'g'risida har qancha gapirsak arziydi. Men shu ko'rsatuvni yakunda bir gap aytmoqchimanki, mana shunda yurtimizda olimalarning soni tobora kengayaversin. Qadrli teletomoshabinlar, agarda sizning uyingizda ham mana shunday noyob tarixiy suratlar, rasmlar bo'lsa, bizga murojaat qiling va albatta suratni tarixini yozib, ushbu Telegram kanalimizga jo'natib yuboring. Yil yakunida esa eng yaxshi surat tanlovida sizlarni taqdirlash niyatimiz bor. Ko'rsatuvlarimizni kuzatib boring. Kavkaz frontida fundraizliklari bilan ma'lum bo'lgan tashlanishlarning faoliyati. Birinchi toifa 3613 tasi qotildi. Kuch ishlatish organlari xodimlarining o'zlari ham qatl qilinganda, biz Jalolovni faqat qo'lda qilich o'g'il bilan urushib kun o'tdi deb tasavvur qildik. Bu zamonga xulosa berish juda qiyin. Murakkab zamon. Turkistonda ocharchilik, qahatchilik yo'q.